Bir ovoz var mı? Tak, salom hammaga bizni ko'rib turganlar. Sizlar bilan Yandex Oxun. Hozir akamiz yozib yuboribdi. O'sha aka mana hozir ko'rib turibsizlar mana. Ana tarafdan mana. Mana. Shu akaga ustanovka qilib beruvdi. Faqat ekspress keladigan qilib. Endi nima o'rganishni boshladim bilmayman, lekin mana hozir qancha topsa bo'ladi deganingizga mana hozir o'sha akani akkauntiga kirib sizlarga ko'rsatyapman, mana ko'rsatmoqchiman. Mana dekabrda 113 ming qilgan ekan, mana ko'rinyaptimi, mana 113 ming 613 rubl 211 zakaz qilgan ekan. Yanvarda sal ozroq bo'lgan ekan, 252 zakaz. Zato dekabrda kam zakaz qilgan ekan, 211 113 ming qildi. Yanvarda ko'proq zakaz qildi, 252 lekin vrochka ozroq bo'libdi, 111 200. Endi mana fevral 26 970 turibdi. Bo'lsa hali oy tugamadi. За этот месяц deyapti shu oy. Bugun 14mi? 14 bo'layotgan bo'lsa sizlar endi 15, 16, 17 chisloda ko'rayotgan bo'lishinglar mumkin. Agar ko'rayotgan bo'lsanglar mana shu videoni pastiga tushib like bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Obuna bo'lmay bizbetlarcha chiqib ketayotganlar o'zi biladi. Agar video yoqmagan bo'lsa mayli dislike ham bosib qo'yishinglar mumkin. Так, endi hozir bitta narsani aytmoqchiman. Xullas. Buni qaranglar. 111 mingdan 33260 расход deyapti. Bu degani komissiya degani. Komissiya, servis, nalog, Yandex komissiyasi, avtopark komissiyasi i qo'shimcha komissiyalar. Qo'shimcha komissiyalar eng kattasi termokorpga beradi. Termokorp bu anu korobka, anu Yandex yeda deb qo'ygani bor-u, o'sha korobka. Hozir o'sha korobka yo'qligi hisobiga. Так, ana ko'rasizlar. O'sha korobka yo'qligi hisobiga 25 minggacha boryapti. O'sha korobka yo'qligi hisobiga. Mana korobkalar. Mana shunaqa termokorpilar bo'lsa, fotokontrolga kirasizlar. Mana hozirdan fotokontrolga kirib termokorp topasizlar. Agar fotokontrolda termokorp yo'q bo'lsa, mana проверяется deyapti. Hozir men o'zimni termokorpimni anu akaga olsin rasmga olib tashlab qo'ydim, tekshirib chiqishyapti. Termokorp sal uzoqroq проверкадан o'tadi, chunki boshqa dokumentlarga qaraganda, chunki nima deydi, manimcha yaxshilab tekshirishadi termokorp. Lekin termokorp bu masalaga kerak bo'lmaydi. Bu kerak, чтобы komissiya olmaslik uchun. 8-4% komissiya ko'ryapsizlarmi, значит mana shu именно termokorpga olyapti. 8-4% faqat o'sha termokorpga oladi. Termopaket turgan bo'lsa termopaket ham olinglar, 100 rubl 50 rubl turadi, зато 25 ming ketib qolmaydi oyiga. Masalan hozir har bitta zakazdan, mana hozir akani zakaziga kiringlar, 490 rubl. Buni qaranglar, komissiya. Komissiya parki ham вообще baland ekan, 4% ekan. Maniki 1.5%. Mana дополнительная комиссия 8.4. Mana shu termokorp bo'ladi, 41 rubl. Endi buni qaranglar. 8.4 bo'lsa 10 dan o'tib ketyapti. Bu degani 50 rubl har bitta, mana 500 rubldan 50 rubl ketib qolyapti. Bitta termokorpga i komissiya parkiga.
Shuning uchun oldin yaxshilab avtopark qarab olish kerak. Keyin termokorpusni o'tkazib qo'yish kerak. Masalan, 1000 rublik bormi? Peter degan, Peter'degiler yazıveriyle. Hatta Rusya Federasyası boyunca yazıveriyle. İlacını kıbiren. Tak, bana ette krupni zekazla var. Bana Express ula bergen ki bana. Bana bu Express 100% bana. Yani o kareyle 470%. Oy 470%. 470 rubel komisyaya git yaptı. Yani bu komisyon servis söz usuz zam oladı. Komisyon servis NDS usuz zam oladı. Komisyon park usuz zam oladı. Lekin 4% bu balantı 4%. Benim için 2% balant, 3% balant. 1,5% uje minimalka normal. Xullas, normal avtopark topasılar. 1,5% ile. Oza minimalka 1,5%. Undan pası bosa vabşi zor. Sırazı ulan ile. Eğer kimdaki mulangiz keletken bosa yazışı ile mümkün WhatsApp'ke 1,5% ile avtoparkka ula veremem. Keyin. Ano dополнительный комиссия 101 рубль. Мы говорили, 150 рубль кетти ябты уже. 1000 рубль для заказа 150 рубль кетти фуал ябты. Бу дегена. Бу дегена. Оза айтама. Ой. Не мақылды. Üç. Bu diyene 3 litre benzin ege. 40 rubldan mı? 3 litre benzin bosa 30 kilometr yürüyüşüyle mümkün. 30 kilometrede sizler yana bitti zakaz kısayla 400 rubl keltiradı bana. 150 rubl, 400 500 rubl keltirişi mümkün. Doğru mu? Plus bana şuna kadar yapıyorum. Bana azı 1200 rubldan 798 rubl kol yaptı. Eğer termakor bu gende, kamise pasra bu gende 120 rubl koşulardı baka. O şende 900 rubl, 950 rublga varıp kalardı o şende. Şunaqa gaplar. Hozir mana fevral necha qachon boshlabdi fevralni? İşte. Manimcha birinchidan boshlamagan u yo birinchidan boshlayaptimi? Ha ko'rsatib chiqamiz deng mana. Uchinchidan boshlagan ekan akamiz. Uchinchidan boshlagan mana. Tak bir iki kuryerski ile akıllı kıp yürgen şekilde bu kayıtta. Yo ekspres mi? Ekspres eken. O karot gidiyor eken. 14 minut vakti getirdi 213 rubl. Normal mi? 14 minut. O termakoru bu gendi 250 rubl kolardı. Bana yani. Ya bu uje kuryer eken. Yo bu. Nima? Mavlayanda keyin ekan mana 193 rubl. Bu aka o'zi aytaymi qachon yozdi menga? Tak. 12 fevralda yozgan ekan. 12 fevralda men bu akaga ula berganman ekspress. Endi buni qaranglar. 12 fevralda osib ko'ramiz. Masalaga javob beraman 12 fevralda o'sha ekspress ketgan. Mana. Mana 12 fevral. 12 fevral bu ertalab ekan. Menga soat 8 yarımda yozgan ekan. Mana. Telegram. 8 yarımda yozgan ekanlar. Uşa. Hoş beraber. 13'den çıkan ekan. Mana Express. Ko'ryapsizlar mana. Dokazatelstvo. 12'de keçip ayet işten gelip menge yazgı. Ulan eyleydi. Yardım verindi. Bana 13. bana ekspres düşken. Ki bana atmen kıyken, atmen kıyken bana korup durusla. Ben özüm sizlere video kılıp kursutken de bana nema olmayı. Aktivist olmayı. Bana ekspres tarif görüyor musunuz? Ekspres tarif. Atmen kıyken. Birincisi bana. Bir an ekspres tarif. Atmen. İkincisi. Bu hem ekspres atmayın. Bölüm anlama yapmayın. Bu hem ekspres atmayın. Bu hem ekspres atmayın. Kareli. Bu hem ekspres atmayın.
Xullas, mana shunaqa gaplar. Pol netmen çıkan ayı bilmem ben. Ya internet işlemiyor koyayım mı? Bana BM Express. Bana 13'den başlayıp ben ustanı tıkı bergen prelojeniyemde iş başlayacağım. Bana 857 rubelli Express düşüptü bana. Ben o şey kırmasına ait böyle yaptım. Çünkü Xullas ulan ile, menge yaz ile yani makalasla Milchov'ke 100 rubelli ile işlep. O kadar ile komisyonun kopligini. Express. Ana bağı polni ekspres bu nima ekan? Ekspres ekan bu ham 83 rubl. Qancha vaqt ketibdi? 7 minut vaqt ketibdi. 7 minut. Peterda shunaqa zakazam bormi? Bir admin qo'yib turibdi. 1000 rubllik zakaz. 1 soat vaqt ketibdi. 1 soat vaqtga 719 rubl. Manimcha normalmi? 412 rublga ko'raylik. Tak. Это 964 рубль трупта. Из них еще не поступили на баланс. Это поступит до вечера 16 февраля. Он алтынчы февралда қойганы түшәде депті. 286 түшіпті. Яна 552 түш керек. 16 февраль кеше. Так, 1200-ли. Көрәпсіла, хамасы экспресс 13-дан башлап. Чүнкі мен 12-де кеч ұла берген болсам, 13-де уже işte башлаген. Брат. А көрәткен болсыз, комментарий жазып қойын. Тоғыр мұна, тоғыр мұна. 1,5 саат уақыт кетті, 800 рубль. Mana hammasi ekstra ko'ryapsizlar mana. 400, 500, 900, 600, 800. Hatto admin qilingan ekan, bu ham ekspress javob beraman mana. Ko'rdinglar? Yarim soat vaqtga marshrut qaranglar. To'g'ri borgan. Normal. 22 minut yurgan ekan. 221 rubl. Agar termokorup bo'lganda 350-400 ga borib qolardi. Lekin termokorup rasmga olmagan. So'radim, bor ekan, lekin rasmga olmadi. Mayli, shunaqa ham bo'lib turadi. Mana qaranglar, 12 minutli yo'l 364 rubl. Mana shunaqa gaplar, mana. Hozir mana 13-dan hisoblaylik. Üç yüz, min, bir yarım, bir min, yedi yüz, iki min, üç min, dört min, beş, altı, yedi, sekiz, 9.000. 9.000 bo'ladigan bo'lsa, mayli 8.000 ham deylik. Agar 9.000 bo'ladigan bo'lsa, 4.500 to'g'ri kelyaptimi kuniga? 4.500 to'g'ri, mana 7 gacha. 2 kunda 9.000 qipti. O'shanda ham 7.5'da tüketken egen zakazı bana. 19.37. 14'ü de o zaten mi kaçan başlayken? 10'u 14'da başlat, 7.5'da tüketipti. 13'ü de 5.5'da tüketipti. Başlangan vaxtı 10'u 42 deyken. Hatta 9'da bitta zakaz qilib qo'ygan ekan, keyin o'sha admin qilib tashlabdi. Shunaqa. Mana endi yana shu oy emas. Hozir martni ko'rishimiz kerak, chunki fevralda o'z ko'rsatdim. Fevral chunki o'rta 14 13-dan ish boshlab ketdi. Express mana
ekspres qilib berganim bo'yicha. Keyin xudo xolasa nima bo'lsa sizlar bilan birga ko'ramiz. Lekin kam bo'ladimi? 4-5 ming kam bo'ladimi? Zato sarson bo'lmaysizlar. 100 rubl uchun yo 80 rubl uchun yo 75 rubl uchun 3-chi etajga chiqib yurmaysizlar. 4-chi etajga chiqib yurmaysizlar. Ba'zida lift bo'lmaydi, ko'tarib chiqasizlar. 4 ta 5 ta paketlar nima keragi bor? Shans bormi hozir? Shunaqa sharoit bormi? Gazini bosish kerak. Hozir mana bitta akaga ham o'rnatib berdim. O'rnatib berdim. Tak. Hozir mana eshitishinglar mumkin. Mana o'sha 5691'dan 3778 qoldi. 5000 qilgan akamiz. Mana bu yerda yozib yuborganlar. Qanday bo'lyapti desam, o'ta zo'r deb yozib yuborganlar mana. Buni ko'rsam buni 2300 ming ishlab qo'ydim. O'zi 4 ta zakaz xolos. Ko'rasan? Ha. Ko'rinadimi? Fokus qiladimi kamera? Web. Mana. 3,5 ming qilib qo'ygan, 12,5 gacha ko'ryapsizlarmi? 12,5 da tugagan uni. Oh, web kameram zo'r ishlayapti. Fokusini qaranglar. Mana 12,5. Soat 10. 10 da chiqib, 12,5 da tugagan 3,5 ming. 3,5 ming u chisti emas. Undan 1000 rubl. Mayli, benzinga olib tashlaydi. O'zi 700 rubl ketgan. 2,5-2,000 qolyapti. Soat 10 nechidan? 9:41 dan 12:30 da tugatgan. Xullas mana shunaqa gaplar. Kimda qanaqa ish bo'lyapti? Nima savollar bor? Nima bo'lyapti? Izohga yozib qoldiramiz. Xullas nima bo'lan? Obuna bo'lganlarga katta rahmat. Poddershka qilib turganlarga od dushi. Sog' bo'linglar, cho'ntagingizlar pulga to'lsin. Nima deydi? Shunaqa gaplar. Mana haftalikni ochib qo'ydim. Keyingi mana любой foto kontrolga kirasizlar, diagnostikaga nimadir yetmayotgan bo'lsa, mana foto kontrolga kirasizlar, mana tekshirib olib, termokor bu so'raydi, har 2-3 kunda so'raydi. Rasmga olib olib turinglar, esdan chiqib qolmasin. Ishlagan pulinglarni berib qo'ymanglar. Mana shunaqa gaplar. Mana kanalim, mana poddershka qilib turganlarga xullas katta rahmat. Abuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Qiyin emas, shunday pastga tushasizlar, podpiska tugmasini bosib obuna bo'lib qo'yasizlar, like bosish qiyin emas. O mana shuni ham masalan 20-30 ta odam ko'radim 100%. Lekin like ko'rsanglar 5 ta yo 4 ta. U ham ashaddiy obunachilardan. Qolganlari deydi ketadi. Jalka de ularga like bosish. Mayli bitta gap. Like bosganlarga ish yurishsin. Mana shunaqa 1000 rubl 1000 rubl ekspreslar tushib turaversin. Mana endi bosinglar. Like bosmaganlar mana shunaqa 100 rubllilar nima qilib yurishaversin. Tak. Bo'lmasa videoni shu yerda tugatamiz. Agar fikringlar bo'lsa video haqida qanaqadir maslahatinglar bo'lsa yozib qoldirishinglar mumkin. WhatsAppga yozishinglar mumkin. Kommentariyga yozishinglar mumkin. Video qilish kerak bo'lsa qo'ldan kelgancha video qilamiz. Video ham nekachественный bo'lyapti. Chunki kamera fokus ishlamay qolgan. Zakaz qilayotganda. Ketgan bilmayman. Qo'ldan kelgancha qilinyapti. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Video ham cho'zilib ketdi. 19-20 minut nimalar gapirib yubordim. Bo'pti bo'lmasan, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar. Sizlar bilan Yandex Oxun.